31 savolga qaraymiz. 31 savolda 31 va 32 massaga ega bo'lgan izotop atomlarining neytronlar soni yig'indisi 33 ga teng bo'lsa, X elementining davriy sistemadagi o'rnini toping debdi. Ana endi bu 31 32 ligidan bir-biriga juda yaqinligi bilim turibdi. Ikkalasi 31 32 bo'lishi kerak. Nisbiyati massalari juda yaqin bo'lganligi uchun tartib raqami ham juda yaqin bo'ladi. Demak, massalarni qo'shib umumiy neytronlardan ayiradigan bo'lsak, umumiy protonlar soni kelib chiqadi. Qo'shamiz 31 ga 32 ni qo'shsak, jami massasi, jami neytronlarni ayirsak, jami protonlari, ya'ni jami tartib raqamini yig'indisi kelib chiqadi degani. 63 dan 33 ni ayirsak, 30 bo'ladi. Demak, tartib raqamlari yig'indisi 30 ekan. Buni 2 ga bo'lib yuborsak, taxminan tartib raqamlari 15-chi elementga yaqin. Ikkalasini qo'shsak 30 bo'lishi kerak, lekin ikkalasi ham 15 bo'la olmaydi. Bitta elementga to'g'ri kelib qoladi. Ikki xil element bo'lishi kerak, yig'indisi 15 bo'lishi kerak. Bular bir-biriga yaqin qaysi biri? Yaqin eng yaqin 14 16 bo'lishi mumkin. 14 16 ga qo'shsak 30 bo'ladi. Yoki bo'lmasa 13 17 bo'lishi mumkin. Ya'ni alyuminiy bilan xlor bo'lishi mumkin yoki bo'lmasa kremniy bilan oltin gugurt bo'lishi mumkin. Massasi kichkinarog'ini birinchi turgan desak, u alyuminiy yoki kremniy bo'lishi mumkin. Javoblariga qaraydigan bo'lsak, bizda ikkinchi davr turibdi. Demak, ular hozir 3-chi davrda, to'g'ri? İkinci davr turibdi. Bunu chiqarib tashlaymiz. Bu umuman to'g'ri kelmaydi. 3-chi davrdagilardan qaysi biri to'g'ri keladi? 5A, 6A, 7A. 5A degani bu fosfor, 6A degani uglerod, 7A degani bu xlorga to'g'ri kelyapti. Demak, X element bu fosfor bo'lishi mumkin. Lekin fosfor 15 bo'ladigan bo'lsa, ikkinchisini ham tartib raqami 15 ga teng bo'lishi kerak. Ya'ni ikkalasi ham fosfor bo'lib qoladi degani. Agar man bir-biriga izotop deb man buni X deb savolda xatolik ketib qolmagan bo'lsa, agar ketib qolgan bo'lsa xatolik fosfor bo'ladi javob, ya'ni mana bu X bo'ladigan bo'lsa. Chunki tartib raqami 15, 15, 32, 31 bo'ladi. Ya'ni fosfor 31 va 32 izotoplarida neytronlar yig'indisi 33 ga teng bo'ladi hisoblab ko'rsanglar. Ana endi X ni aniqlang degan, X demak 5A bo'lmasligi aniq bo'ldi. Shunaqa holatida, ya'ni Y deb hisoblaydigan bo'lsak, chunki ikkalasi ham fosforga to'g'ri kelib qoladi. Shu uchun 5A ni chiqarib tashlaymiz. Ana endi 6A va 7A bo'lishi mumkin ekan. Yana izotopni massasi 31 ga teng. İzotop 31 bo'lgan, faqat oltin gugurt bor. Xlordiki mavjud emas, adashmasam. Shu uchun faqatgina oltin gugurt degan javob bo'la oladi. Shu uchun to'g'ri javob C bo'ladi. Mana shunaqa qilib o'ylab topiladigan javob bu. Ya'ni 16 va 14 bo'lgan, ya'ni kremniy 32 izotopi bo'lgan va oltin gugurtni 31 izotopi bo'lgan. 16 bu 14 ekan. Ayirsam 18, ayirsam 15. Neytronlarni qo'shadigan bo'lsam 33 kelib chiqadi. Savoldagidek. Demak, to'g'ri javob C javob bo'ladi.